Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Mana yana navbatdagi zakazimizni Surxondaryo viloyati Qiziriq tumaniga olib kelib o'rnatdik. Ko'rishinglar mumkin, mana ajoyib shkafimiz 270 razmerda bo'ldi, balandligi 210 bo'ldi, uzun metall ruchkalarda bo'ldi. O'rtalari mana polkali, bir taraf jenskiy, bir taraf mujsoy. Ko'rishinglar mumkin, mana spanisini oling, mana ajoyib. Fasonlari mana 5 li machalkada qilib berdik, paralon qalin qilib 5 li machalkada qilib, ikkita tumbasi ajoyib, mana tremosi ko'ring. Tepasida ikkita tortmasi, tagida yana bitta eshikli stulchasi bonus. Tremo oynasi tagiga led qo'yib berdik, yonadigan qilib. Tog'ajon qanday chiqibdi ishimiz? Zo'r chiqibdi. Jizzaxdan mana Farruh ukamiz olib kelgan ekan. Sifatiga gap yo'q. Rahmat. Ishlariga omad Farruhjon. Surxondaryo viloyati Qiziriq tumani Istiqlol mahallasi. Shunday. Ko'xiningizdan o'rnatib berdik. Rahmat. Yo'qmi aka hammasi? Rahmat. Menga Jizzaxdan olib kelib mana o'rnatib ketyapmiz. Rahmat. Menga yoqdi. Bergan pulingizga rozi bo'lasiz aka, yaxshilik kunlarga ishlatinglar.